Va mana qizlar, magniy xelatdan mahsulotimiz keldi, patimiz keldi, oziq-ovqat qo'shimchamiz keldi. Mana halol. Halol sertifikatga ega. Mana shunaqa faberlic.com degan qara kodlargacha mavjud. 15801 artikuli. Bu magniy xelat bizga nima qilib beradi? Organizmni har xil stresslarga bardoshli bo'lishini ta'minlab beradi. Va undan tashqari uyqungizni yaxshilab beradi, ich kelishingizni ravon qilib beradi. Bir xil ayollarimizni, erkaklarimizni ichi qotadi. Ana shunday ayollarga juda ham, erkaklarga ham juda ham foydali. Bir kunda ikkitadan tabletkani bemalol oziq-ovqat, ya'ni ovqatlanayotgan paytingizda ichib olasiz. Bizni mahsulotlarimiz oziq-ovqat qo'shimchasi hisoblanadi. Mana mahsulotimizni qaranglar. Qara kodlari, hamma narsasi bor mana. Va mana qachon ishlab chiqqan va qancha muddatgacha tanovul qilish, ya'ni ichish kerakligi haqida kompaniyamiz tomonidan belgilab qo'yilgan qizlar mana. Hech qanday ortiqcha anaqasi yo'q qizlar.